Mashhurbek bilan Bedrok, Mashhurbek hozir salomlashib qo'yadilar. Salomlashib qo'y, Mashhurbek. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Mashhurbek. Bugungi videomizda mana shu bitta kompyuterxona qurdik. Birinchi Bu maktab. Darsga o'tamiz. Kirishga mumkinmi, ustoz? Ha, kiraveringlar. Mayli, hozir kiramiz. Sen dangasalar har kuni kech qolasan maktabga. Mayli, uzr, uzr. Keling, do'stim, Mashhurbek. Nima bo'lyapti? Kitobimni oldim. Qachon tanaffus bo'ladi? 25 minutdan keyin. Ha, mayli, hozir. Va tugadi birinchi, hamma darsimiz tugadimi? Ha, Ketdik. ketaveringlar. Ketdik, kompyuterxonani ko'rsatamiz. Ketdik. Stadionga bir marta kirib chiqaylik. Voy, jitter bor ekan. O'ynaymiz, kel. Gol tepamiz. Chabolamiz. Va gol urishga ketyapman. Ey, jitir. Gol zafar. O'lib qoldim. Mayli, bo'lmasa kompyuterxonani ko'rsatamiz, shunda video tugaydi. Yurasiz? Mayli, bo'ling, tez yugurish o'ynama. Kim oldin borish qilasizmi? Давай. Ay, siz ikkitasini bosasiz. Kim oldi? Xona narigi tarafda ekan. Mana men keldim. Birinchi men kirdim. Mayli, kompyuterxonani ko'rsatib turingmi? Bir marta bu yoqdan aylanamiz. Keling oldimdan. Bitta jita kelibdi. Ha, o'ynaydi-da. Ha, keling Pulini bo'lmasa. ber menga, kel. Mana shuni ko'rsatamiz Pulini hozir. berdingmi? Mana bu yoqda mazza qilasizlar, do'stlar. Mazza qilib kontrol Minecraft o'ynasizlar. o'ynaysizlar. Va ketdik. Bitta mana bu yoqqa aylanib kelaylik. Va bu yoqqa bir marta aylanib kelamiz. Va voy jana! Ay, Jonimiz kam qoldi. O'tirib o'lamiz. Hammaga xayr, do'stlar, bugun sizlar bilan biz bo'ldik Mashhurbek bilan. Bu yoq tuzoq ekan. Mayli, sizlar bilan Mashhurbek bilan men bo'ldim. Bo'lmasa video tugadi. Xayr, do'stlar.